Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan O'zbekistonda mashhur bo'lgan qat-qat chiqadigan muza xamirlaridan tayyorlaymiz. Bu xamirdan Napoleon, somsa, har xil narsalar pishirsa bo'ladi. Men hamda julen tayyorladim. Bu julen retseptini xudo xolasa ertaga qo'yaman. Juda ham mazali bo'lib chiqadi. Bu xamirdan xohlagan narsalarni pishirsanglar bo'ladi. Hozir sizlarga men oson usulda ko'rsataman. Manda 450 gram margarin, xolisli sariyog' ishlatsanglar bo'ladi, lekin yaxshi sariyog' yoki da yaxshi margarin ishlatinglar. Mana endi shu manda hozir 450 gram margarin to'rburchak qilib, juvada nomiga yoyib olasizlar. O'rta yupqalikda yoyib oldim. Mana tekislab olaman chetlarini. Yopishmaydigan qog'ozda yoysanglar osonroq bo'ladi. Chetlarini qog'ozlarni yopish shart emas. Agar chiqib ketadigan bo'lsa, sariyog'ingiz joy erib ketsa, ehtiyotsiz yopishingiz kerak. Mana bu qalinligi. Endi buni xalatining tepasiga yaxxonaga qo'yib qo'yamiz. 30 minutga qo'yib qo'ysak bo'ladi. Ungacha xamirni tayyorlab olamiz. Menda 200 ml iliq suv. Unga tuz solamiz. Sho'r qilishimiz kerak suvimizni. Men 2 kichkina qoshiqda soldim. 200 gram iliq sut solib, 1 tuxum solamiz. Yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Yaxshilab aralashtirib, endi un qo'shamiz. Unni 50°C dan o'tkazamiz. Menda 550 gramcha un ketdi. Qattiqroq xamir qo'yamiz. Endi ja qattiq qilmaymiz-ku, o'rta qattiqlikda chuchvaraga xamir qilgandek xamir qilib olishimiz kerak. Men katta xamir qo'yman. 2-3 ta pishiruvlarga yetadigan xamir bu, lekin hozir boshlang'ichlarga, endi o'rganayotgan qizlar uchun kichkina xamir qilishdan men maslahat berardim. 250 gram margaringa qilishlarni maslahat berardim boshlanishiga, chunki katta xamirga sal qiyinroq bo'ladi boshlang'ichlarga, lekin xamir qilib o'rganib ketganlarga oson bo'ladi. Men bitta qilganimda xamiri har doim ko'p qo'yaman, 2-3 ta pishiruvga yetadigan qilib, keyin xalodilnikka qo'yib qo'yman tepasiga. Bir oygacha yetadi-da bu xamir. Turaveradi eskirmasdan. Mana yaxshilab mushlaymiz. Mana ko'rdinglarmi, qo'liga yopishmaydigan xamir bo'ladi, o'rta qattiqlikda. Endi buni yaxxonaga 30 minutga olib qo'yamiz. Mana 30 minutdan keyin xamirimizni olamiz. Margarinni ham olamiz. Mana mana shunaqa qilib kesib oldim. Mana shunaqa kesib olsanglar oson bo'ladi. Xolisinglar oddiy yoysanglar ham bo'ladi. O'rta qalinlikda yoyib olamiz, bunaqa yupqa emas. Xamir qalinligi qoladi, yupqa qilib olmaysizlar. Endi haliga yoyib olgan margarinni qo'yamiz. Menda 2 xil margarin, oq va sariq, lekin ikkalasi ham bir xil yaxshi margarin bo'lar. Mana endi hamma yog'ini yopib chiqamiz. Mana shunaqa to'rburchak qilib olsanglar, xamirlarni yoyishinglar, tayyorlashinglar oson bo'ladi. Nomiga un sepib, nomiga yengil-yengil juvalab olamiz. Qattiq qilib yormaysizlar, bo'lmasa sariyolari chetga chiqib ketishi mumkin. Mana endi ustidan selofan yopib, xalatining tepasiga 30 minutga olib qo'yamiz. Mana 30 minutdan keyin yana ozgina un sepib, ustiga tegiga sepib, nomiga mana juvada birinchi ezib chiqamiz. Uzunasiga ezganinglar yaxshiroq, chunki sariyolari chetga chiqib ketishi mumkin. Boshlanishida shunaqa ustidan nomiga ezib, nomiga yoyib olasizlar. 5-6 marta shunaqa qilasizlar-da. Keyin 5-6 martadan keyin bemalol yonmachasiga, uzunasiga sekin yoysanglar bo'ladi. Xullas, men 6 marta takrorladim, shunaqa yoyib, shunaqa ochib, mana ko'rasizlarmi, mana shunaqa nomiga yoyasizlar, ochasizlar, nomiga un sepib, ustini o'rab 30 minutga olib qo'yasizlar xalodilnikning tepasiga, ya'ni yaxxonaga.
yaxonaga qo'yishlik kerak. Har 30 minutda olib, xuddi shunaqa nomiga mana juvalisizlar, sekin-sekin yoyasizlar. 6 marta men xuddi shunaqa takrorlab, 2 martasini men bemalol yoydim. Yonmachasiga ham, uzunasiga ham bemalol yoysanglar bo'ladi. Hammasi bo'libman, 8 martta shunaqa xalidinikdan olib yoyib oldim xamrimni. Agar mana 8-9 marta qilsanglar, o'sha xamringiz zo'r bo'lib, sariyolari ichlariga kirib, hamma yoqqa tarqagan bo'ladi. Bu mana shu 7-chi marta xalidinikning tepasidan olib yoyishim, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, o'sha yumshoq bo'lib bemalol yoyilishiga o'tadi. Mana sariyolari o'sha ko'rinmay qolgan. Nomiga un sepasizlar, unaqa ko'p un sepishingiz shart emas. Mana ko'proq uzunasiga yoydim. Mana sekin-sekin yonmachasiga o'ta boshlayapman. Chunki boshida yonmachasiga yoyganingizda sariyolari xamringiz yoyilib chetlari chiqib ketishi mumkin edi. Shuning uchun boshida faqat uzunasiga yoyishga harakat qilinglar. Mana o'sha bu oxiriga yoyishim. Birinchi boshida juvida mana shunaqa nomagimdan ezib chiqasizlar-da, keyin yoyaverasizlar bemalol. Bu mana oxiriga yoyishim, xamirim o'sha tayyor. 8-mi 9-chi marta o'sha bu. O'sha mana ko'rayotgan bo'lsanglar, xamirda o'sha sariyolari ham qolmaydi. O'sha hamma yog'iga xamir singib ketgan bo'ladi. Bemalol yonmachasiga, uzunasiga sekin-sekin yoysanglar bo'ladi. Mana xamirim tayyor bo'lgani uchun men sraza ishlatmadim. Sraza ishlatmasanglar, mana yopishmaydigan qog'oz qo'yib, o'rtasiga shunaqa taxlab qo'ysanglar bo'ladi. Bu xamir vaqt oladiganga o'xshaydi, to'g'ri, lekin har safar xalidinga qo'yganingizda orada ishlarni qilib olsanglar bo'ladi. Mana xamirim tayyor, bemalol ishlatsa bo'ladi, lekin men bir kundan keyin ishlatdim. Shuning uchun men yaxxonaga qo'yib qo'ydim. Lekin ishlatishimdan oldin, 2 soat oldin yaxxonadan olib, xalidinikni pastiga qo'yib qo'ydim. Uy haroratida eritmanglar. Ishlatmoqchi bo'lsanglar, 2 soat oldin olib, xalidinikni pastiga qo'yib qo'yinglar. O'shanda xamringiz zo'r yoyilib, yaxshi chiqadi. Mana tayyor bo'ldi. Mana bu ertasiga olganim. Ertasiga men olganimdan keyin 2 soatdagi o'sha aytganimdek pastiga olib qo'yganimdan keyin mana sizlarga kesib ko'rsatyapman. Mana bu ichlari, mana ko'rasizlar, qat-qat bo'lib chiqadi. Mana ko'rinib turibdi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, zo'r bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Men sizlarga oson usulda ko'rsatdim degan umiddaman. Like va kommentariyalarni ayamanglar. Bundan-da zo'r-zo'r retseptlarni kutib qolinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman.